Bugünkü kunda mamlakatimizda ishlab chiqarish yo'nalishida ham qator korxonalar o'z faoliyatini olib bormoqda. Albatta, yangidan yangi quvvatlarning barpo qilinishi hudud iqtisodiy salohiyatining yuksalishiga xizmat qilmoqda. Keyingi yillarda sanoatning turli tarmoqlari jadallik bilan rivojlanyapti. Jumladan viloyatimizning Sayxunobod tumanida ham ko'plab yangi inshootlarning barpo etilishi qurilish materiallari ishlab chiqarish sohasi taraqqiyotiga ham xizmat qilmoqda. Tashkent City Gold Block xorijiy korxonasi. Mazkur korxona 300 ming metr kub avtoklavlangan gazoblok mahsuloti ishlab chiqarish imkoniyatiga ega bo'lib, 120 ga yaqin yangi ish o'rni yaratilgan. Yillik ishlab chiqarish hajmi 82 milliard so'mni tashkil etadi. Rossiya Federatsiyasi, Turkiya, Afg'oniston hamda Birlashgan Arab Amirliklari investorlari bilan hamkorlikda to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb qilish natijasida zamonaviy gazoblok ishlab chiqarish loyihasi amalga oshirildi. Korxonamiz Xitoyning Keda kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan uskunalar bilan jihozlangan. Shuni ta'kidlash joizki, olib kirilgan asbob-uskunalar bojxona to'lovlaridan to'liq ozod qilindi. Aytish joizki, mazkur korxonaga kiritilgan to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar miqdori 11,5 million AQSh dollarini tashkil etadi. Some investor from foreign country they decided to come and invest in Uzbekistan because the Tashkent City Gold Block'da ta'sischilardan biriman. Ushbu korxona O'zbekistonda qurilish bozorida o'zini hissasini qo'shish uchun tashkil topgan. Hozirgi kunda ko'rib turibmizki, O'zbekistonda qurilish bozori jadal qadamlar bilan rivojlanmoqda. Ushbu bozorda o'z sarmoyamizni qo'shishdan biz juda xursandmiz. Bizning korxona 100% avtomat tizimida ishlaydi. Ko'rib turganingizdek, hamma narsa kompyuter orqali boshqariladi. 100 nafar mahalliy ishchilarni ishga olib ta'minlab kelyapmiz. Of the demand of the market of Uzbekistan. Korxonaga Xitoy, Eron, Turkiya davlatlaridan uskunalar keltirilib, mahalliy 45 nafar yoshlar murakkab texnologiya bilan ishlashga o'rgatildi. Mazkur avtoklavli gazobloklarga qurilish sanoatida esa talab yuqori. Bu mahsulot qurilish sanoatida qurilish jarayonini tezlashtirish va ko'p qavatli uylarning yengillashtirish orqali uylarning seismik barqarorligini ta'minlaydi. Gazoblok boshqa turdagi muqobil mahsulotlardan yengilligi, ekologik tozaligi hamda chidamliligi jihatdan ustun turadi. Uni chidamliligiga asosiy sabab ushbu mahsulot tayyorlanish jarayonida avtoklavlash bosqichidan o'tkaziladi. Shu sababli u boshqa shu turdagi mahsulotlardan chidamliroq bo'ladi. Kelajakda ishlab chiqarish quvvatlarini yanada oshirish va yangi ish o'rinlarini yaratishni hamda mahsulotimizni eksportga yo'naltirishga harakat qilamiz. Albatta, ishlab chiqarish korxonalarida mahsulot hajmini ko'paytirish borasida ko'rilayotgan chora-tadbirlar, istiqboldagi rejalar, mahsulot turi va hajmining ortishi, eksport imkoniyatlarining kengayishi eng muhimi yangi ish o'rinlarining yanada ko'payishiga xizmat qiladi. Sirdaryo tumanining qulay geografik o'rni hududda yirik ishlab chiqarish quvvatlari faoliyati uchun muhim asos bo'lmoqda. Xususan tumanda joylashgan Modern Marble mas'uliyati cheklangan jamiyatida ham yirik marmar plitalari hamda marmardan ishlangan 100dan ortiq mahsulotlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Bizning korxonamiz katta hajmdagi marmar plitalarni ishlab chiqarishga mo'ljallangan bo'lib, katta hajmdagi marmar plitalarni ishlab chiqarish korxonalari hozirda O'zbekistonda kam hisoblanadi va faqatgina marmar plitalaridan emas va ko'rib turganingizdek har xil ko'zalar, marmardan ishlab chiqarilgan ko'zalar, stollar, kichkina plitalarimiz, bu yerda gul vazalarimiz bor, har xil haykaltaroshlik uslubida yasalgan fillarimiz, bundan yana tashqarida boshqa haykallarni ham zakazga qarab har xil shakldagi ko'rinishdagi haykallarni yasash imkoniyatiga ega bo'lgan korxona hisoblanadi hozirda. Bular bilan chegaralanib qolmasdan har xil qurilish materiallarida ishlatiladigan zinalarni ustunlari, balasinalar, balkonlar, uy jihozlaridan tashkil topgan katta hajmdagi stollar, to'rtburchak, uchburchak stollarni ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Salkam 2 gektar maydonni egallagan ishlab chiqarish korxonasiga Xitoydan zamonaviy asbob-uskuna va jihozlar keltirib o'rnatildi. Bu esa mahsulot sifatini yanada yaxshilaydi. Mazkur quvvatning loyiha qiymati 2.3 million dollar bo'lib, shundan 1.3 million dollari tashabbuskorning o'z mablag'i, 1 million dollari to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya hisobiga bunyod etildi. Korxonada yiliga 26 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqariladi hamda Xitoy va MDH davlatlariga eksport qilinishi rejalashtirilgan. Yillik eksport hajmi 1.5 million dollarni tashkil etadi. Korxonamiz Xitoy investorlari bilan hamkorlikda birga ochilgan korxona bo'lib,
Xitoydan uskunalarimiz ham Xitoydan olib kelingan bo'lib, bu uskunalarimizga har xil uymakorlik uskunalari, toshni kesuvchi uskunalar, slab plitalar qilinayotganda toshni kesadigan uskunalar, toshni polirovka qiladigan uskunalar, toshga shakl beruvchi uskunalarimizni olib kelganmiz. Yoshlarimiz ham aynan shu uskunalardan bemalol foydalanib kelishmoq. Kelajakda korxonamizni kengaytirib, 100 dan ortiq yoshlar ishlashi kutilmoqda. Korxonamiz eksportga mo'ljallangan bo'lib, ishlab chiqarilgan mahsulotlarning 70% chet elga eksportga mo'ljallangan, 30% ichki bozorga mo'ljallangan bo'lib, kelajakda ishlab chiqarilgan mahsulotlarimizni Rossiya, MDH davlatlari, Xitoy, Yevropa va Arab amirliklariga eksport qilishni rejalashtirmoqdamiz. 100 dan ortiq mahsulot chiqarayotgan bo'lsak, keyinchalik 300 dan ortiq, ya'ni maishiy hayotimizda ishlatib kelinadigan narsalarning barchasini marmar toshlaridan ishlab chiqarishni rejalashtirib kelmoqdamiz. Bugungi kunda korxonada 30 nafardan ortiq ishchining bandligi ta'minlandi. Korxona to'liq quvvat bilan ishlay boshlagach, yana qo'shimcha ishchi o'rinlari yaratiladi.